o'n ikki yoshga to'lmagan o'g'il to'qqiz yoshga to'lmagan qiz bolalar qilgan gunoh yoki harom ishlarga gunoh yoziladimi bu yerda savolni balog'at yoshiga yetmagan shaxslar qilgan gunohlar qandoq bo'ladi hukmi qandoq bo'ladi desa yaxshi bo'lardi lekin bizda mana shu narsa odat bo'lgan kattayu kichik doim shuni gapirib aytib yurgan shuning uchun savol egasi ham ana shu o'ziga yetib kelgan ma'lumot asosida bu savolni yosh bilan chegaralabdilar bu ayb emas lekin bilishimiz lozim o'n ikki yoshga yetdi degani o'g'il bolani balog'atga yetdi to'qqiz yosh qiz degani bir vaqtlar demak kishilarda odatda o'g'il bolalar qachon balog'atga yetadisini surishtirganda o'n ikki yoshni o'zlaricha nima qilishgan bo'lgan qizlarga to'qqiz yoshni belgilashgan bo'lishi mumkin lekin asli shariatda o'g'il bolalarni voyaga yetganligi balog'atga yetganligi shariat istilohi bilan aytganda mukallaf bo'lganligi ya'niki o'zini qilayotgan ishlari aytayotgan so'zlaridan javobgarlik ya'ni javob berish payti yetganligi shariat aytgan amrlarni ibodatlarni farzlarni ado etish vaqti yetganligini ko'rsatadi yani ana o'sha o'g'il bolalarni balog'atga yetishi ehtilom bo'lishi ya'niki uyquda bulg'anishi onidan boshlanadi qizlarniki esa hayz ko'rish davridan boshlanadi birinchi hayz ko'rganidan boshlab demak qiz bolalar namoz o'qishi farz ro'za tutishi farz va qilayotgan har bir ishidan va har bir aytayotgan gapidan javobgarligi bor hammasi yozish boshlanadi hisob kitob boshlanadi nomoyi amal ochiladi endi odatdagida misol uchun o'sha o'g'il bolalarda ehtilom bo'lish holati bo'lmasa qizlarda hayz ko'rish holati bo'lmasa buni boshqa uslublar bilan balog'atga yetganligi aniqlanadi shulardan bittasi yoshini belgilab qo'yish holati ham bor ana o'n ikki yoshga o'g'il bola to'qqiz yoshga qiz bola belgilangan balog'atga yetganligi degani ana shu ma'nodagi gap xolos demak o'sha balog'at yoshiga yetmagan mukallaf bo'lmagan kishilarni qilgan noto'g'ri noshar'iy ishlari ularga gunoh bo'lib yozilmaydi misol uchun balog'atga yetmagan o'n o'n sakkiz to'qqiz yoshli o'g'il bolalar namoz o'qimasa gunoh bo'lmaydi ularga lekin balog'atga yetgan kunidan boshlab namoz o'qimasa demak gunohkor bo'ladi osiy bo'ladi har bir o'qimagan namozini yozib borilib keyin hisob kitobi qilinib jazosi qiyomatda belgilanadi qizlarga ham shu hammaga shu umumiy qoida balog'at yoshigacha qilgan ishlaridan yosh bolalar yosh bo'lganlari uchun mas'ul emas balog'at yoshidan keyingi har bir gap so'z har bir qilmish uchun javobgarlik bor